Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz hozir ko'rsatayotgan narsamiz bu nasiya savdoga beriladigan uy bo'ladi. Bu o'zimizning uyi, o'zimizga qarashli. O'zimizga ham yetib kelar ekan o'zimizning uyimizni reklama qilish. Qaranglar, bu yerda o'zi 3 ta hovli qurilganda kottejlarimizni bittasini faqatgina sotyapmiz, sotganimizda ham Ramazon oylari munosabati bilan nasiya savdoga berishni niyat qildim. Narxiga keladigan bo'lsa, oxirida aytib o'taman, 5 qo'lni barnaq og'ziga tiqmayapman. Qaranglar. Endi bitta tushuntirib beraman. Hovlini ko'rsanglar, endi men o'zim narsani joy unaqa maqtamasam kerak. Prosta tushuntirib o'tib ketaman, nima qanaqaligini. Bu yoqda birinchi etaj, ikkinchi etaj, so'killi etaj, keyin terrasa ham bor. 3 ta etaj qilyapmiz. Endi bu yoqqa o'tamiz. Uy ichiga kiraveramiz. Qaranglar, hovliga kirishda bu yoqdan ham tushsangiz bo'ladi. So'killi etajga. Bu yoqdan ham kirsuv bo'ladi. Uy ichida. Endi kirib kelamiz. Kirib kelganimizda bu yoqda zina ikkinchi etajga chiqib ketadigan, o'sha so'killi etajga tushib ketadigan. Bu yoqqa o'tganimizda bu yoqda ustirardi endi anaqa xonaga mo'ljallangan joy. Xohlasanglar oshxona qilib qo'yasizlar, xohlasanglar xona qilib qo'yasizlar. Bu yoqqa o'tiramiz endi. Bu yoqqa o'tganimizda zal. O'sha aytayman, oshxonani xohlasanglar peregrad qilasizlar. Bu yoqqa xohlasangiz oshxonani chiqarib qo'yaverasiz. Bu yoqda ko'chaga anaqa sirkulyatsiya uchun joy qoldirganmiz. Bu yoqqa o'tganimizda esa bu yog'imizda bitta xona bo'lyapti. Endi o'zimning narsamni ana reklama qilish bor-ku, jahalat tuyulyapti. Haybga buyurmaysizlar, o'sha uchun salani sekinroq harakat qilyapman. Endi ikkinchi etajga chiqaveramiz. Yo'q, birinchi bor-ku, so'killi etajni ko'rsatib beraman. Uy so'killi etajimiz mana katlavanimiz bitta narsani aytaman. Uy qurayotganlarda e'tibor beringlar shu narsaga. Mana men fundament o'lgurroq 1,5 yildan oshib turdi. Mana fundamentimiz. Ko'rasizlarmi qanaqangi chiqqan? Balandligi 3,5 metr. Balandligi 3,5 metr bo'lyapti. Fundament katlavanni ochganmiz bir payt, pul bo'lgan paytda, keyin ustini mana plita bilan yopib qo'yganmiz. Cho'kkanicha cho'kib bo'lgan o'sha yer. Endi ikkinchi etajga chiqaveramiz. O'shaqa bo'lgandan keyin cho'kib olganidan keyin o'sha uy baribir qurganingizdan keyin puxtaroq qurilar ekan. Ana treshinalar bo'lmaydi. Endi baribir ota-bobolarimiz qilib yurgan ish qildi o'zi ham. Shunga to'g'ri kelib qoldi. Uy baqvatligiga вообще сомнение yo'q. Bu yoqqa chiqqanimizdan keyin bu yoqqa o'tganimizda bitta xona. Bu farzandlar uchun bersangiz bo'ladi. Ro'paramizda dalan ko'rayotgan bo'lsanglar, buni o'rnida hozir yoshlar bog'i tushadi hozir. Prям uyingiz ro'parasida yoshlar bog'i bo'ladi. Pepsi zavodining orqasi 12-bekat metrosi yonimizda. Xonobod taraqqiyot mahallasi. Bu yog'imizda mana veranda bo'lyapti do'stlar. Bu yoqda ham ulfatlar bilan bemalol o'tirib, choy-foy ichib o'tiradigan joy. Undan tashqari o'sha fiskalarni qoldirganmiz. Bu yoqdan zina qilinadi. Tepasi izolyatsiya bo'lgan. Suv o'tmaydigan qilinib, bu yoq ham xuddi shunaqa izolyatsiya. Bu yoqga ham zelenoy zona, basseyn, mangal qilib qo'ysangiz bo'ladi bemalol. Pastda o'tirgisi kelmasa. Endi ketdi u yoqga. Bu yoqqa o'tganimizda esa sanuzel. Bu yog'imizda bitta zal yo'kida spalni qo'rasizlar, o'zingizga mo'ljallab. Endi bu yoqqa o'tiramiz. Bu yoqqa o'tganimizda родительский spalni, xohlasangiz garderobni qilasiz. Bu yoqda xohlasangiz anaqa qilib qo'yaverasiz. Bu yog'imizda mana oynasi. Xullas, narxiga keladigan bo'lsa, turishini 95 ming. Davomma yarmini berasiz. Yarmida 1 yilda bo'lib berishingiz mumkin. O'sha shartlarda qilib beryapmiz. Ma'qul bo'ladigan bo'lsa, like bosib, podpiska qilishni esdan chiqarmang. E'tibor uchun rahmat.